Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, qadrdonlar, akalar. O'n qarang, Qo'qon moshina bozorida mana bunaqa shamollar bilan, xudo xohlasa, yomg'irlarda 4-mart haftani kuniga chorshanba Qo'qon moshina bozoridan Damazlar syomkasini boshlayapmiz. Albatta, akalar, oldindan mehnatimizga layk bosib qo'ysalaring xursand bo'lamiz. Sababi qayerdan? Andijon shahrixonidan kelyapmiz albatta biz ham. Xo'p, ana endi, hurmatli vatandoshlar, mana shu yerda avtoe'londan reklamamiz bor. Shuni telefoningizdan Play Market yoki App Store'dan avtoe'lon uz deb axtartirib, bu приложение ni o'zimizga yuklab olamiz va приложение ga kirganimizda burchakda mana, aka, dillerlik sahifasi ochilgan. Bu yerga shunday bosganimizda har xil turdagi O'zbekiston mashinalari, Xitoy mashinalari, Yevropa mashinalari hammasi chiqib keladi va bu yerda naqd pulga yoki muddatli to'lovga kredit orqali olishni imkoniyati bor. 1 yildan 4 yilgadir oldindan 20%, 30% to'lab, u shu oylik to'lovini xohlagan usulingizda chiqarsangiz bo'ladi. Telefon nomeringizni qoldirsangiz, bu yerdan o'zlari sizga murojaat qilishadi. Avtoe'lon uzda ссылка sini YouTube'da описание ga qo'yib qo'yganmiz. Bu yerdan o'zlaringiz o'tib скачать qilib olishlaringiz mumkin. Xo'p, boshiga bu safar 2021-yildan boshlayapmiz. Краска lari toza, xudo xohlasa, ukam генеральный beramiz dedi. Video davomida albatta 25 larni ham taqdim etishga harakat qilamiz. Faqat layk bosib tursalaring bo'ldi. 2021, краска si toza. Avtomobilda to'rtta 12 широкий yumshoq balon, yangi наклейка lardan yopishtirilgan va 76 ming пробег da mana, aka. Salonni holati, торпедка lari. Xo'p, сиденья larning holati, tepada bar, paq tomlari кожа bo'lgan, линолеум qilingan ekan. Чехол lar yo'q ekan lekin. Xo'p, va avtomobilda temir metan gazlarga to'g'ri bor. Va mana ortidan ko'rinishi. Stoplarimiz va mana, aka, ko'ring. Pollarni состояние sini. Aha. Hop, va salonni ortidan ko'rinishi. 76 ming yurgan, 2021, краска si toza. Xo'p, Yo, 101, 101. Aka, mashinani motor, мост, коробка si qanaqa? Tiniq. Motor, мост, коробка lar tiniq. Narxini nechi pul so'rayapsiz? Narxini 5800 dan ozgina. 5800 dollardan ozini kamini qilib berasiz. Faqat naqdmi? Naqd pulga. Telefon nomer? 91lik. 91lik. 148. 148. 10 33. 10 33 raqamlariga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zidan olasiz. Aka, mana shu yerga nima bo'lgan? Mana shu chicha bunaqa bo'lgan, lekin qarang, aka, герметика lar tiniq holatda. Shunga nimadir bo'lgan. Shu ochiq holatda yuvib yuborganda mana shu yerga. Ha, nimadir Bagaj ochiq tekkan. holatga. Gap yo'q. Ana endi, aka, ana o'zi gaplashasiz. Bizga layk bosib qo'ysangiz bo'ldi. Davom etaveramiz. Xo'p, ukam, bizga 20 kerak degan akalarimiz bo'lsa, albatta uzoqlashmaysizlar degan umiddaman. Qarang, aka, holatni. Navbatdagi Cobalt 2020-yil, hurmatli vatandoshlar. Bu краска si qanaqa? Toza. Краска lari toza, 40 partiyada. Генеральный chiqami? Любой документ. Любой документ, xudo xohlasa, bo'ladi. Avtomobilda qarang, aka, to'rtta 13 diska, to'rtta yumshoq balon, шумка larga to'g'ri bo'lgan, yangi наклейка sida va 122 ming пробег ga, 122 ming пробег. Линолеум резинка, сиденье da чехол. Стойка, потолок кожа ga o'ralibdi. Aha. Xo'p. Bunday qilib qo'yaman. Kameragacha suv tegib qoldi-da. Xo'p, va mana ortidan ko'rinishi. Metan gazi bor. Orqasini ochsak bo'ladimi? Bemalol. Ana ichi ochib berinchi, ehtiyot bo'ling faqat. Aha. Bo'ldi, ko'taring. Xo'p, stoplarimiz original holatda, герметика si, pollari ham шумка. Aha, va salonni ortidan ko'rinishi bo'ldi. Motor, мост, коробка qanaqa? Motor, мост, коробка lari ideal holatda, 2020, 122 ming 2000 yurgan, narxi? 5600 dan tushib beramiz. 5600 dollar kami bor. Mana shu ko'rsatib qo'yish. Shetini o'z рихтовка si boshqa joyda yo'q. Manavmi? Aka, mana yerda sal ezilib qolgan joy bor ekan, lekin краска tegmagan. Ha, aka. Рихтовка qilinadi. Boshqa joyda hech nimasi yo'q, tekshirdiraveradi aka deyapti. Xo'p, bozor narx bergandir bo'lmasam, etini biz ko'rmabmiz. 52 qilish. 52 qildi. Bering shunga. Ularki naqmidi? Shtiridi. Shtiridi. Telefon nomer? 90lik 150 46 82. 46 82. 91lik 689 02 15. Raqamlariga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zidan olasiz va albatta bizga layk bosib bo'lsalaring davom etaveramiz. Yaxshi. Xo'p, qarang, aka, akamizda yana bitta 20si bor ekan. Aka, buni kraskasi toza, bu Ichasida bor xolos. Ha, bunaqa lavida. Ha, to'rtta nakshiruvki yumshoq bo'lib, metan gazi bor. Bu nariginga qaraganda yurgani kam ekan va bu $100 arzonroq olgan. Shumkalar bo'lgan. Чехол, Ilyonim rezinkasi va 105 ming пробег, 2020. Ikkovi ham, eng qizig'i, bitta odamdan. Narxi narigisi 5600, bunisi 5500, kami bor. Naqd, barter bo'laveradi. Nasiyaga ham kelishaveramiz. Ha, bank ham qilsa bo'laveradi. O'zaro nasiya ham variant ham bor. Telefon nomer? O'sha 91lik 91lik 689 689 02 15. 02 15 raqamlariga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zida oling, bizga layk bosib qo'ying. Lekin aka, 16 17 lar bo'lsa zo'r bo'ladi. Xo'p, akalar, davom etaveramiz. Hurmatli vatandoshlar, navbatdagi Cobalt, 2023-yil. Xo'p, kraskasi toza? Kraskasi toza. Gen chiqami? Любой dokument bo'ladi. Mana aka. Holatini ko'rishingiz mumkin. Oldi ikkita oyna elektronik qilinibdi. Undan tashqari 21 ming yurgan, 2023-yil. O, milyonim rezinka tashalibdi. Qolgan narsalar menimcha qilinmagan. Чехол, полик, тонировка yo'q. Temir metan gazi bor. Xo'p, va mana ortidan ko'rinishi. Keyin доверенность beraveramiz deyapti. 23 21 ming yurgan. Narxini nechi pul so'rayapsiz? Narxini Ha, aka, bir yopishtirib aytavering. 6,5dan tushib beramiz. 6500 dollardan kamni qilib beriladi. 2023, 21 ming yurgan, toza. Xo'p, faqat naqdmi? Kelishaveramiz. Naqd, nasiya, 1-2 oyga nasiyaga. 1-2 oyga nasiyaga kelishaveramiz. Barterchi. Barterga devo bo'lsa shu. Barter ketaveramiz, a. Xo'p, telefon nomer? 91lik 91lik 149 149 75 27. 75 27 raqamlariga murojaat qiling, qolgan ma'lumotni o'zidan oling. Yo'q. Aka, kraskasi qanaqa buni? Xo'p, hurmatli vatandoshlar. Nima? Nima? Absolyut пятно si ham yo'q. Ha, shunday tushunib, абсолютно родной deysizmi? E, gap yo'q. Unaqa yozuvlar yon yoqqa yopishtiribsizmi, aka? O'zbekistonniki degan. Yo, assalomu alaykum. Aka, tuzukmisiz? Brilliant рука akamiz ham. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, chalg'imaymiz. Qarang, navbatdagi Damas, 2021, ukam top toza deyapti. Holatlariga albatta o'zlaringiz baho beraverasiz. Aka, генеральный chiqami? Qarang, to'rtta nakshiruvki yumshoq balon, yangi наклейка va hurmatli, oppa, bu qarang. Oppa, mana aka. Aka, bu qayerniki bu? Xorazmnikimi? Чё-то salon tortyapti-da. Mana unaqa потолок lar, qarang aka, полный мебельный qilib ko'sha qilgan. Tevada bar, Kenworth kolonka, 2021, 38 ming yurgan, kraska toza. Mana aka, paroylarning holati. Xo'p, milyonim rezinkasi va torpeda ham shumkami? Yo'q, shumka emas. Bu tomonda Pioneer magnitofon, orqa yondagi kolonkalar ham alishgan ekan. Центр замок bor, сиденье da yangi чехол. Pultda aytdim aka. Motor мост коробка qanaqa? Yangidi. Motor мост коробка lar yangidek. Temir metan gazi. Bay bay, mana aka, arqa сиденье turibdi. Salonni ortidan ko'rinishi. Xudo xohlasa tayyor holatda va mana pollari, panellari bilan. Qancha yurgandi? 38 mingmi? 2021, 38 ming пробег, краска toza. Motor мост коробка Yangidi. yangidek. Narxi? 5600 kami. 5600 dollar kami bor. Faqat naqdmi yo nasiya, barter? Naqd. Naqdga. Bugun bozor so'ragandir. 5000dan tushib berasiz. 5000 dan tushib berasizmi deb so'rayapti. Tushib bermaysizmi? Yo'q. Tevasiga berasizmi? 5000ga qo'shilsa. 5000 ga qo'shilsa beradi. Telefon nomer? 33 33lik 291 291 70 70. 70 70. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Ushbu nomerlarga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zida oling va albatta bizga layk bosib qo'ysalaringiz bo'ldi. Davom etaveramiz. Xo'p, ana endi aka qarang, ukam bari 20 21 bo'lib ketdi-yu degan akalarimizga qarang, hurmatli vatandoshlar, navbatdagi Damazimiz 2018, qaymoq rangda. Ukam faqat oq Damas ko'rsataverma degan akalarimizga mana молочный rangida. Kraskasi qanaqa ekan buni? Toza. Gen chiqadimi? 2018, генеральный chiqadi. Shumka bo'lmagan, yangi наклейка qilinibdi. Undan tashqari to'rtta unak широкий yumshoq balon va 18ni shu eng oxirgilari degan ekanda, 170 000 пробег. Mana aka. Сиденья larning holati, сиденья lar состояние si, потолок кожа qilinibdi. Millionim резинка bor. Xo'p. Temir metan gazi bilan. Va aka, mana ortidan ko'rinishi. Краска ni toza deyapti. Stoplar original holatda. Xo'p. Ana endi orqasini bitta ko'raylikchi buni. Arabgacha краска emas. Ukam mana shu panelgadir краска tegmagan dedi. Xudo xohlasa, mana aka. Mana багажник lar состояние si. Aka, mashinani motor коробка si qanaqa dedingiz? Zo'r. Motor коробка zo'r, 2018, 170 70 ming. 70 ming yurgan. Narxini nechi pul deyapsiz? 5 mingdan tushib beramiz. 5000 dollardan kamini qilib berasiz. Faqat naqdmi? Aka, bozor so'ragandir. Bu yomg'irda endi bir kelishtirib beravering. Bir dehqon odam olsin, aka. Kelishtirib beramiz. So'ramadim bozor hali. Endi xudo xohlasa. Xo'p, barter bormi? Ha, barter. Barter bor. Variantchi? Variant ko'pga bas. Ko'pkan 1-2 oyga xolos. Xo'p, telefon nomer? 303 50 50 303 50 25. 50 25 raqamlariga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zida oling va albatta, aka, har doimgidek layk bosish sizdan chiqmasin. Yo'q. Qaranglar, akalar, yana haqiqatdan ham buni qarang, aka, hurmatli vatandoshlar, navbatdagi Damazni ko'ring endi mana. Ukam yili pastrog'idan ko'rsat deganlarga 2014-yil navbatdagi Damas, eng qizig'i mana 40 partiyada. O, краска si qanaqa buni? Серьёз. Tekshirtirib olaveradi. Краска si toza. Hop, 2014-yil avtomobilda to'rtta nakshirok yumshoq bilan o'rta holatda. Наклейка lar ham, aka, qarang, eski наклейка da va 14da o'sha paytda chiqqan super variantlardan. 278 ming пробег. Bu tomonda Pioneer magnitofon, knopkalarimiz. Hop, сиденье da чехол, milyonim bo'lgan. Eshigini yoni стойка, потолок lar полный o'ralgan кожа ga. Hop, albatta temir metani bor. Va aka, mana ortidan ko'rinishi. Ishi mana aka. Bu 14larda shu paytda chiqqanda bu orqalarini tarog'idan ko'rib bilib olgan odamlar. Uni qarang. Changlari bilan hali bu. Gap yo'q. Dehqonni mashinasi, gap yo'q. 2014, краска toza. Xo'p. Ana endi bu tomon tarog'ini ham bitta ko'rib olaylik mana aka. Tarog'ini ko'ryapsizmi? Panellari ideal holat. Motor коробка qanaqa ekan, aka? Motor коробка zo'r. Ha? Narxini nechi pul so'rayapsiz? Arqa suyanchiqlar ham turibdi hatto. 4000 bo'lsa, mana shu turishga beraman. 4000 bo'lsa, mana shu turishga berib, o'tib beraman, deng jon aka. 4000 da. Oxirgi narxi emas, bu narxi. O'tib beraman. Sunnatiga o'tib berishingiz mumkin. Endi aka, ani o'zi bir telefon qilib gaplashasiz. Orqa oyna artadigan, bu tomonda oyoq qo'yib chiqadiganlari bor. 2014, краска si toza, dehqonniki ekan. 4000 ga bo'lsa beraman ukam deyapti. Xo'p, faqat naqd pulmi? Ha, naqd. Naqd puliga. Telefon nomer? 90 90lik 343 343 33 39. 33 39 a ushbu nomerga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zida oling va aka, bizga layk bosib qo'ying, davom etaveramiz. 11 kerak edi, 11. 11 mi bu? Olaveraymi? Bo'ldi. Boringizga shukur. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, davom etaveramiz. Qarang aka, navbatdagi hop, Damazni ko'ring ukam, o'tgan hafta olganini yana bitta olib qo'y deyapti. Qarang, 2011, asli arqa bagajda ikki qarishmi, bir qarish пятно si bor dedi. Va shopur tomon oldi kapalakda рихтовка bor ekan. Lekin ukam oldi лобовой lari ham o'zinikida deyapti. Bu dokumentga генеральный chiqadimi? Mana aka, peshanalari. Xo'p, to'rtta nakshirok yumshoq balo. Aka, гендоверный chiqadimi bunga? Любой документ bo'ladi. Любой dokument bo'ladi. Шумка bo'lgan, 206 ming yurgan, 2011-yil ushbu akalar, mana Damazimizni holatini ko'rishingiz mumkin. Сиденье da чехол, linoleum резинка. O, пароль lar ham aka ideal holatda turibdi, xudo xohlasa. O'sha 2011 da chiqqanlari super variantda. Tevada barlari bor ekan, lekin kolonkasi yo'q. Xo'p, temir metan gazi va aka, mana ortidan ko'rinishi. Mana shu yerda пятно si bor ekan, краска si, boshqa joyi toza. Motor мост коробка chi, aka? Коробка, motor zo'r. Motor мост коробка lari zo'r va bu panelni ham ko'ring, aka, mana. Mana zavod. Panellarning holati, orqa сиденье bor. Xo'p, motor мост коробка Zo'r. zo'r. Narxi? Motorni qidirib qo'ydim. Xo'p, Narxi 3800 tushib beraman. 3800 dollar kam bor. Faqat naqdmi? Buni variantga beraman. Telefon 100% kraska. Рихтовка. Telefon nomer. 77lik Aha. 187 82 88 aloqaga chiqishaversin. Narigi 20 nechi pul deysiz? 25,5 ga tushib beraman toza. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, bunisi 2020 5500 dollardan kamni qilib berar ekan. To'rtta 13 8 diska, yumshoq balon, yangi metan gazlari bor. Xo'p, шумка bo'lmagan va 135 ming пробег da. Mana aka. 2020. Сиденье da чехол, tevada bar, kolonka, ilyonim резинка si va mana aka parollarning holati. 5500 dollar kam bor deb, ana shu aytgan nomeriga telefon qilaverasizlar. Malibu barlarga to'g'ri qo'yilibdi. Damazga chiqqanida 20 5500 deyapti ekan. To'g'risi tiniq deyapti, kelishaveramiz deyapti. Ag'ini o'zidan gaplashaverasizlar. Ana shu nomerlarga telefon qiling, bizga like bosib qo'ying. Ila ol deyapti, yo'q, bo'lmaydi desam, bunaqasini topish qiyin bo'ladi. Qaranglar akalar. Davom etaveramiz. Navbatdagi Damas. 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Akam charchamasmi? Boringizga shukur aka. Xizmatdamizmi? Bormi aka mashina? Qarang aka. Assalomu alaykum aka, hormang, charchamasmi? Boringizga shukur. 2013-yil. Aka generalni chiqadi. Gen chiqadi. Oldi морда lar qoraytirilgan. Motor qilinibdi. Задний мост da ovozi yo'q, korobkalarida ovozi yo'q. Xo'p, mana краска bormi? Ha, mana shu yerda краска bor ekan jicha. O'zi краска si qanaqa aka buni? Краска si qanaqa? Bir 40% atrofida краска si bor. 2013-yil mana aka. Сиденье larning holati, стойка lar o'ralgan, tevada bar kolonka, Nexia сиденье. Xo'p. 413 diska, yumshoq balon, metan gazi bor. Va mana aka ortidan ko'rinishi. 2013 ekan, lekin orqasi qulf ekan, orqa kapot qulf. Xo'p. Задний мост da ovoz yo'q, motorlar qilib qo'ydim. Korobkada ishi yo'q deyapti. Narxini nechi pul deyapsiz aka? 3000 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Naqdga. Generalni beriladi. Generalni beriladi. Yili nechida deyapsiz? 13. Telefon nomer 99lik 359 359 22 81. 22 81 raqamlariga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zidan olasiz. Xo'p, akalar. Davom etaveramiz. Ana endi qarang, hozirgi 13 to'g'risicha yoqmadi. Mana endi aka, orqasidan сразу 2012 topdim. Mana buni состояние si aka ancha yaxshi ekan. Xo'p, 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, краска si hozir siz ham bilaveradi, lekin bitta пятно chalari bor dedi. Albatta hozir video davomida so'raymiz uni. Шумка bo'lmagan va avtomobilni mana salonni holatini ko'ring. 2012, 415 ming пробег, сиденье da yangi чехол larga yo'l qilingan. Mana parollarimiz Leoni bo'lmabdi va ko'rtashalibdi. Xo'p. Va avtomobilda temir metan gaz. Aka, dokumentga ген доверенность berasizmi? Beriladi. Oyna artadigan orqada, bu tomonda u oyoq qo'yib chiqadiganlariga to'g'ri bor. Ген доверенность berilaverar ekan. Dokumentda muammo yo'q deyapti. Mana orqa taraqlarning holati, bu tomon taraqlarning holati mana aka. Panellarimiz состояние si, polni ham bitta ko'rishingiz mumkin. 2012 va salonni ortidan ko'rinishi. Aka, mashinani motor, мост, korobka hamma yo'g'i zo'r. Aka, endi пятно lari bor deyapsiz. Bu страшный emasmi axir? Tekshirtirib olaveradi. Narxini nechi pul so'rayapsiz? 3800 ozgina ekan. 3800 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Naqdga. Bozor naqd bergandir aka. Aytalasizmi? 350 qilishdi. 3350 ga to'g'ri naqd pulni ko'rdi, bermaysizmi? Berilmaydi. Telefon nomer 99 99lik 567 567 24 44. 24 44. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Ushbu nomerga telefon qilib, qolgan ma'lumotni o'zidan oling va albatta bizga like bosib qo'ying. Ma'lumotlar ham ancha yaxshi holatda turibdi. Xudo xohlasa ko'rib boraverasizlar. Biz dars davom etaveramiz. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. Ana endi navbatdagi Damazni ko'ring. 2018-yilda ishlab chiqarilgan, aka, краска si 99% toza dedi. Hozir пятно sini aytdi, ko'rsatib o'tib ketaman. Mana 202 ming пробег. Ген доверенность beriladi. Avtomobilda 4 ta 13 diska, yumshoq balon, xo'p, шумка bo'lmagan, yangi наклейка qo'yilgan. Undan tashqari temir metan gazi va aka mana ortidan ko'rinishi. Mana ko'ryapsizmi? Mana qarangda, mana shu tomonda, mana shu yerda stop tagida aka пятно bor edi. Boshqa joylarda hech nima yo'q deyapti. Orqa oyna artadigan, bu tomonda oyoq qo'yib chiqadiganlariga bor. 2018. Panellari mana o'ralgan ekan. Xo'p, 202 ming пробег. Mana aka. Xo'p, aka, mashinani motor мост коробка si qanaqa? Motor мост коробка si tinch. Стойка, потолок полный o'ralgan. Narxini nechi pul deyapsiz? 4800 siz obunachilaringizga o'tib beramiz. 4800 dollar kamini qilib berasiz. bo'ladi. Keyin chiqaraveradi. Motor мост коробка da ishi yo'q. Faqat naqdmi? Naqd. Naqd pulga. Telefon nomer? 90lik 90lik 365 365 51 51 15. 15. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Xo'p, telefon qilib qolgan ma'lumotni o'zida oling va albatta aka bizga like bosib qo'ysalaringiz bo'ldi. Дальше davom etaveramiz. Yaxshi. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, shunaqa qilib Damazlar qatoridan Damazlar съёмка sini tugatdik. Xudo xohlasa, ertaga Namangan, Norin moshina bozoridan taqdim etamiz. Albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.